sizlarga Sankt-Peterburg-Toshkent hamda Moskva-Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan ol. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda yana bir Hindistonning yulduzli oilasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. 90-yillar oxiri va 2000-yillar boshlarida eng taniqli va talabgir aktrisalardan biriga aylangan aktrisa Aishvarya Ray bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Moviy ko'zli go'zal bir zumda millionlab muxlislar qalbidan joy egalladi. Nafaqat go'zal ko'rinishga, balki qoyilmaqom iste'dodga ham ega aktrisa tez orada ko'pchilikning diqqat markaziga aylandi. Uning shaxsiy hayotidagi o'zgarishlarni ham ko'z yummay kuzatib turuvchilar ko'paydi. Bu go'zal kim bilan hayotini bog'lashi hamma uchun birdek qiziq edi. U avvaliga bir taniqli aktyor, Salmon Xon bilan yaqin munosabatda ekani ma'lum bo'ldi. Lekin ko'p o'tmay bu munosabatlarga dars ketdi. Bunga sabab qilib esa Salmon Xonning haddan tashqari rashkchi ekanligi ko'rsatildi. Keyinchalik Aishvaryani Salmon Xonchalik bo'lmasa-da baribir mashhur aktyor Vivek Oberoy bilan munosabat boshlagani haqida xabarlar tarqaldi. Lekin kutilmaganda 2017 yilning 14 yanvarida aktrisa juda ham taniqli oila farzandi Bachchanlar sulolasi davomchisi Abhishek Bachchan bilan fotihasi bo'lganini ma'lum qildi. Ko'p o'tmay, shu yilning 20-aprelida ikki taniqli san'atkor turmush qurdi. Oradan 4 yil o'tib, 2011 yilning 16 noyabrida Mumbaydagi klinikalarning birida yulduzli oilaning birinchi farzandi dunyoga keldi. Qizaloqqa Aradhya Bachchan ismini berdilar. Quyida ushbu yulduzli oilaning fotosuratlarini ko'rishingiz mumkin. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.